Hozir men inshaalloh quyida bir chiqib qolsa aytaman, o'sha joyini o'qib beraman. Aytadilarki, Payg'ambarimiz alayhisalom muborak hadislari bor ekan. Aytadilarki, eng yaxshi Xudo rozi bo'ladigan, ya'ni shafoatchi, tushunmi? Ikkita insonni o'rtasini isloq qilib qo'ygan odam deyapti. U biz demayapti shariat. Juplab ularni deyapti. Bu endi qayna nima desa, ag'dan kelishib bundaq deyapti ekan, qaynana, Xudo nima deysiz desa, ya anashi nima poshsho bilanlar deb chekka chiqib olyapti ekan. Poshsho ekan u nima? Xonadonda qayna. Bu tog'am chekka chiqib turar ekanlar. Ana, ha bunaqa bilan oilalar buzilib ketaveradi. Yana ba'zilar xotin akam biladi deyapti ekan. Bunaqa bilan hamma yoqda ayollarga berib qo'ysak, xonadonlar buzilaversa, ana boringlar shu ijroda oldiga boringlar, mendan yaxshi bilasizlar shu yerda nima bo'layotganini. Ana shu ana nimani petkanlaringiz yonida ijro yoniga to'lib yotibdi, kichkina-kichkina qizchalar ajralib ketyapti. Hali hayotni hech bilmagan maktab bolalar haligilar. Yana qo'lida bolasi ham bor. O'sha siz bilan bizni ichimizni og'irtadigan narsa. Payg'ambarimiz alayhisalom aytadilarki, bu musulmonlar bitta jasadga o'xshasin deyaptilar. Bitta jasad deyaptilar. Mana shu yerda og'risa butun tanasi alam tossin deyaptilar. O'sha xonadon biz ham o'shani masalan og'rig'ini sezaylik. Bekor ana shu oila aziyatlayapti deb, hali siz bilan biz ham achinaylik. Mahalla 3-4 kishi kirib, naq men palonchixon, buni keling bo'ladi, biriktiraylik deydigan narsaga shijoat qilaylik. Siz bilan biz to'planib kiraylik, una qilmang. Bular uyilsa nima bo'lsa, nima bo'ladi? Siz ham yoshligingizda sekin-sekin o'g'nalgansiz. Yo yoshliklaringizda o'tmaganmi deb siz bilan biz o'sha eski gaplardan gapirib, eslatib, haligilarni bir narsa qilib, haligi yashatishlikka siz bilan biz harakat qilishimiz kerak. Eng yaxshi o'rtaga tushgan odam ikkita odamni o'rtasini isloq qilgan odam deyapti. Hatto shariatda ana shu ikkita quda andani kuyov qallig'ni o'rtasini yoki mahallada ikkita gaplashmay qolgan qadirdonlarni o'rtasini isloq qilish uchun yolg'on gapga ham ruxsat berib bergan ekanlar. Yolg'on gapiki haligilarni birlashtirib yuborishlik uchun xolos. Siz bir joyda shuna maqtadilar deb qo'ysangiz, nariga borib bir joyda sizga bir men bekor qilibman deb yuribdilar u kishi desa, hali ko'yiniga haligiga nisbatan adovat ketib muhabbat kiradi. Ana sekin-sekin haligilar birlashadi. Yuribdimi haligi deb qo'ysangiz, yana biri ikki bo'ladi. Tushundingizmi? Bu shaytonning gapi bu. Bu odamlarni o'rtasini ajratishlik. O'shaning uchun imkon qadar bu oilalarimizni o'rtasini tiklashaylik. Mana siz bilan bizni, ya'ni zimmamizda narsa ekan.